50, 60, 70. Uf, bitgacha 70 ming topman. Nima bo'lyapti ham tekischilarga bilmayman. Ye. Yunusobod 32 ming. Sraz borish kerak bunaqa klientlarga. Yunusobod. Kayfiyat zo'r bo'ladi, onangni ham gir. Jonginam mani, voh jonginam mani, oh jonginam mani, oh jonginam. Zakaz отменен. Yemont xosxona. Yetib kelganda atmay qo'yardimi? Men senga atmay qilishni ko'rsatib qo'yaman hali. Mana shu uydan chiqadi. Yandekchilar hurmatidan chiqquncha kutmasam, qolgan charcham ham to'kilib ketsin. Salom alaykum. Ha, tu. Yandekchilarni izdivasta qilyaptimi bu? Au. Ma, tu. Au. Menga qara, itmisan o'ylaysan? Nima deyapsiz? Nima ish qilasan? Kasbing nima? Sartarosh. Ko'rinmayaptimi? Ha, sovunni gub qilyapti qo'yib soqolingga. Aka lezvat ko'p qoldi, ketavering deyapmanmi men? Ha? Yandekchilarda hurmat yo'qmi? Bir tiyinmi? Keyin eshiging tagida kelganda atmay berib yuborasan. Qaysi qo'lingdan atmay berding? Bunday qil. Qaysi qo'lingdan atmay berding? To'sh meni. Menga qara, urganimda ismingni aytolmayman qilib qo'yaman. Yandekchilar o'ncha ko'p qoldimi? Buni taksistlar nomidan. Buni yandekchilar nomidan. Buni avtobuschilar nomidan. Ne? Voy, aka Yandeksmi deydi? Ha? Uzr, bu hajuni bosaman deb atmeni bosib yuboribman. Yunusobodga qayding? Aka, men Yandeks chaqirmadim. Chaqirmagan bo'lsam ham seni xalqqa dars qilib qo'ydim. Sizlar ham yandekchilarni hurmat qilinglar.